Assalomu alaykum barchaga. Shok to'g'risidagi mavzuyimizni o'rganishga xush kelibsiz. Shok bu qon sirkulyatsiyasining kollapsi, kritik giperperfuziya va to'qimalarning kislorod bilan kamayishi natijasida kelib chiqadigan klinik holatga to'g'ri keladi. Endi mana shu so'zlarni birma-bir tahlil qilib chiqsak, qon sirkulyatsiyasi kollapsi degani bu qon aylanishining deyarli to'xtashi degani. Kritik giperperfuziya, ya'ni hayotga xavf soladigan darajadagi qon bilan ta'minlashning kamayishi va buni natijasida to'qimalarga kislorodning yetib bormasligi natijasida kelib chiqadigan klinik holat ekan. O'zi bu holatni yaxshi tushunib olish uchun bazaviy fiziologik holatni takrorlab olamiz. Demak, bizda qon tomir va qon tomirini ichida qon oqadi, blood. Va mana shu qon tomirining kengligi yoki torligi va qon tomir ichidagi qonning miqdori bizda qon bosimini belgilab beradi va biz buni blood pressure deb aytamiz. Mana shu qon bosimi qancha yuqori bo'lsa, shunchalik uzoqda joylashgan to'qima va organlarga yoki hujayralarga qon yetib bora oladi. Bordi-yu, qon bosimi juda past bo'lsa, uzoqroqda joylashgan to'qima va organlarga kislorod va ozuqa moddalar yetib bormaydi va ular nobud bo'lishi mumkin. Shu o'rinda qon bosimini belgilaydigan faktorlarni chuqurroq ko'rib chiqishimiz kerak. Qon bosimini belgilovchi faktorlar: birinchisi, yurakning minutlik hajmi. Yurak bir daqiqada qancha qon chiqarib berishi qon tomirlarining ichiga qon bosimini belgilab beradi. Ikkinchi tarafdan, mana bu hozir aytib o'tgan qon tomirlarimizning kengligi yoki torligi. Buni bitta so'z bilan umumiy periferik qarshilik deb aytiladi. Endi yurakning minutlik hajmi, ya'ni bir daqiqada yurak urib chiqaradigan qonning hajmi, yurakning urishlari soniga hamda bitta zarbada qancha qon chiqarib yuborishini ko'paytirilgani orqali hisoblanadi. Bordi-yu, normal yurak 70 daqiqa qisqarib turibdi. 70 marta daqiqasiga qisqarib turibdi. Va har bir qisqarganida 70 ml qonni otib bersin. Shunda qon tomirlariga yurak orqali bir daqiqada 4,9 litr qon tushadi. Umumiy periferik qarshilik o'zgarmagan holatda bu miqdordan qonning ortishi yurak orqali chiqadigan qon bosimini ko'taradi va perfuziyani yaxshilaydi. Bordi-yu, yurakda qandaydir muammolar natijasida yurak endi yoki kamroq qisqarib yoki kuchsizroq qisqarganligi tufayli mana bu 4,9 bizda 2 yoki 1 litrga teng bo'lsa, unda qon bosimi tushadi va uzoqda joylashgan to'qimalarga va organlarga qon yetib bormaydi. Ular nobud bo'lishga moyil bo'lib qoladi. Ikkinchi tarafdan, yurak bilan hammasi yaxshi, ya'ni 70 ta qisqarib turibdi, 70 ml haydab beryapti. Lekin qon tomirlarining tonusi yo'qolib qoldi, ya'ni qon tomirlar bo'shashib ketdi. Bu holatda ham qon bosimi tushishiga sabab bo'ladi va agar bu kritik giperperfuziyaga olib kelsa, unda to'qimaga yetarli bo'lgan ozuqa va kislorod yetishmovchilik kuzatiladi hamda ular nobud bo'lishadi. Mana shunga qarab, ya'ni kelib chiqadigan sababiga ko'ra shokni bir qancha turlarga bo'lishadi. Birinchisi, bu gipovolemik shok. Qon tomir, yana qon tomirining ichida suyuq qismi bo'lishi kerak, bu blood. Bordi biz qonning suyuq qismini yo'qotadigan bo'lsak, unda yurak qisqargani bilan ham qon tomirlar toraygani bilan ham qon bosimini ko'tarish qiyin bo'lib qoladi. Sababi ular ichi bo'sh holatga kelib qoladi. Bu holat qachon kuzatiladi? Juda ham ko'p qon yo'qotilganda, travmadan keyin bo'lishi mumkin yoki uzoq davom etadigan xirurgik aralashuvdan keyin bo'lishi mumkin. Ko'p teri orqali suyuqlik yo'qotish. Bu asosan marafon yuguruvchilarida, sport bilan jadal shug'ullanadigan odamlarda suyuqlik o'rnini to'ldirmaslik natijasida yuzaga kelishi mumkin. To'xtovsiz qusish yoki uzoq muddat davom etadigan massiv diareyalar ham qon tomirini ichida kam suyuqlik qolishiga va qon bosimi tushishiga, shu orqali shok rivojlanishiga olib keladi. Bordi-yu, shu ko'rsatilgan sabablar tufayli shok holati yuzaga kelsa, bunga gipovolemik shok deb aytiladi. Ikkinchi holat bu kardiogen shok hisoblanadi. O'z nomidan kelib chiqib, yurakka bog'liq bo'lgan degan ma'noni bildiradi. Demak, bu holat
Yurak faoliyati nasos funksiyasining buzilishi kuzatilganda infarkt miokardida yuzaga keladi va bizda boya ko'rib chiqqanimiz yurak qisqarmay qo'yadi yoki qisqarsa ham kuchsiz qisqaradi. Buni natijasida qon tomirlarining ichiga yetarli qon haydab bera olmaydi va arteriyalarda qon bosimi tushishni boshlaydi va bizda shok rivojlanadi. Yana bir muhim turlaridan biri obstruktiv shok hisoblanib, bunga umuman tomirni ichini yopilib qolishini misol qilib keltirish mumkin. Mana bizda qon tomir va shu yerda tasavvur qiling, bir tromb hosil bo'ldi va tromb qon tomirini ichini yopib qo'ydi. Endi yurakdan ketayotgan qon boradigan joyi yo'q. Trombdan keyingi bo'lgan hududga esa qon o'tmayapti va natijada periferiyada qon bosimi kamayib ketadi. Bu ham shokka olib keladi. Bu holat o'pka arteriyalari emboliyasida kuzatilishi mumkin. Shuningdek, tamponada deb ataladigan holatda kuzatilishi mumkin. Bu to'g'risida yana gaplashamiz, lekin shok turiga kelganda bu obstruktiv shok turi bo'lib hisoblanadi. Hop, septik shok. Septik shok bu infeksiyaga bog'liq bo'lgan shok hisoblanib, qon tomirlarining to'satdan kengayib ketishi orqali yuzaga keladi. Bunda yurak funksiyasi normal bo'ladi. Yurakdan qon tomirlarga chiqayotgan qonning hajmi ham normal. Qon yo'qotilmagan va qonning umumiy tanadagi hajmi ham normal holatda turadi. Faqatgina qon tomirlari bo'shashib ketganligi hisobiga bosim tomir ichida tushib ketadi. Bu asosan gram manfiy bakteriyalarning polisaxaridiga javob reaksiyasi natijasida yuzaga keladi. Shuningdek, stafilokok superantigeni ham septik shokka sabab bo'lishi mumkin. Bu holatda ushbu bakteriyalar organizmga tushganda organizm tomonidan immun tizimi sitokinlarni ishlab chiqaradi. Sitokinlar shunaqangi biologik aktiv moddalar hisoblanib, ular bakteriya bor joyga ko'p qon olib kelish, ko'p leykotitlar olib kelish va yallig'lanish jarayonini stimullash vazifasini bajaradi. Lekin mana shu bakteriyalar va mana shunaqangi gram manfiy bakteriyalar polisaxarid yuzaga kelganda butun tana bo'ylab yallig'lanish jarayoni amalga oshadi va qon tomirlari kengayib ketadi. Bu holatga olib keladigan sitokinlar tumor nekroz faktor, interleukin 1, 6 va 8 hisoblanadi. Qon tomirlari kengayib ketgandan keyin qon bosimi tushadi, organ perfuziyasi kamayadi, buning natijasida ishemiya yuzaga keladi. MODS, ya'ni multiorgan disfunksiya sindromi shakllanadi. Judayam ko'p hayotiy muhim bo'lgan organlarning funksiyasi yomonlashib qoladi. Demak, bu turdagi shok septik shok deb aytilar ekan. Yana bir turdagi shokka neyrogen shok deb aytiladi. Bu kuchli travmadan keyin nerv tizimini noto'g'ri javob reaksiyasi natijasida periferik vazodilatatsiya kuzatiladi. Ya'ni periferiyada joylashgan tomirlar kengayib ketadi. Bu esa qon bosimini tushirib, organlar shikastlanishiga sabab bo'ladi. Shok o'zining rivojlanishiga qarab 3 bosqichga bo'linadi. Birinchisi non progressiv, ya'ni dastlabki bosqich hisoblanib, kompensatsion mexanizmda ishga tushadi. Bunda albatta shokning qaysi turi boshlanayotganligini bilish muhim ahamiyatga ega. Misol uchun, septik shok bo'ladigan bo'lsa, qon tomir kengaysa, qon bosimi tushyapti. Bunga javoban yurakning qisqarishlar soni, ya'ni heart rate hamda zarb hajmi, stroke volume oshadi. Buni ikkalasi cardiac outputni, ya'ni yurakdan chiqadigan qon miqdorini oshiradi. Demak, periferik vazodilatatsiyaga javoban yurak ishining oshishi kompensator javob hisoblanar ekan. Bordi-yu, endi bizda yurakning funksiyasi buzilishi hisobiga shok rivojlanayotgan bo'lsa, ya'ni infarkt miokardidan keyin yurak bizda yaxshi qisqara olmayapti. Bu esa yurak qisqarishlar sonining yoki kam bo'lishiga yoki zarb hajmining kam bo'lishiga va oxir oqibat cardiac output, ya'ni yurakdan chiqadigan qon hajmini kamayishiga olib keladi. Bu bizda qon bosimini tushiradi, blood pressure'ni tushirishiga javoban simpatik nerv tizimi aktivlanadi. Simpatik nerv tizimi esa bizda total peripheral resistance, ya'ni umumiy periferik qarshilikni ko'tarib, qon bosimini normal keltirishga harakat qiladi. Bordi-yu, ushbu bosqichda shok uni qo'zg'atuvchi mexanizm ortga qaytarilmasa, unda progressiv bosqich boshlanadi. Bunda to'qimalarda giperperfuziya kuzatilib, ishemiyaning ilk belgilari paydo bo'ladi.
Ishemiya paytida anaerob oksidlanish tufayli laktik atsidoz rivojlanadi, ya'ni laktat kislotasi miqdori oshadi va kompensator mexanizmlar yetarli bo'lmay qoladi. Va nihoyat 3-chi bosqichda qaytmas organ shikastlanishi va metabolik o'zgarishlar kuzatiladi va jarayon o'lim bilan yakunlanadi. Biz ko'plab organlarning funksiyasi buzilishini qayd etdik, lekin aynan qanday o'zgarishlar bo'lishini aytib o'tmadik. Keling, shuni ko'rib chiqamiz. O'tkir shok jarayonida buyraklarga qon yetarli darajada bormasligi buyrakning o'tkir tubular nekrozini keltirib chiqaradi. Miyada nekroz sohalari, jigarda sentrolobular nekroz, yurak va jigarda yog'lik o'zgarishlar, yo'g'on ichak shilliq qavatidan qon ketish, adrenal korteksda lipid miqdorining kamayishi va o'pka shishi kabi holatlar yuzaga keladi. Shu bilan hozircha shok to'g'risida ulashmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.